eng dahshatli qiyinchilik o'sha birinchi turmush o'rtog'imga chiqqanimda boshlandi hattoki yeyishga ham nonim qolmadi hamma uxlaganda haligi qotgan nonni olib kirib ketsam birov ko'rib qolmasin deb olib kirib ketgan qaysi shifokorga borsam ham tuzalmayapman bu operatsiya ellikka ellik dedi nimabo'lsa bo'ldi ulgurmas ekanman baribir ekanman kasalliklarim tufayli ikkita uchta farzandim bir ikki oyda nobud bo'lgan shunaqangi og'ir kunlarimda yordam berdi mana shu teatrim teatrimko'pincha ayol bardoshi bejiz metinga taqqoslanmaydi u o'z maqsadi va baxtga erishish yo'lida ne ne chig'riqlardan o'tmaydi deysiz ammo shunday bo'lsada u yana ortga chekinmay orzusi tomon yurib boraveradi ana shunday sabr bardoshli ayollardan biri bo'lgan ijodkor aktrisa xosiyat husanovani suhbatga chorladik uchrashuv esa xonish bilan boshlandi yoshligimda o'smalarniey ko'p qo'yganman ey ko'p qo'yganman qoshginani qaroligiey shundanmikan ey voy shundanmikan elimiz suygan aktrisa xosiyat husanova andijon viloyatida oddiy ishchi oilasida dunyoga kelgan uning ota onasi san'at shinavandasi bo'lgani uchun yosh xosiyatni artist qizim deb chaqirishardi artist qizim artist qizim deb chaqirasiz lekin men qanaqa artist bo'laman raqqosa bo'lamanmi qo'shiq aytamanmi aktrisa bo'lamanmi kim bo'laman qaysi yo'nalishi bo'yicha deganda siz aktrisa bo'lasiz deydi men raqsga tushishni yaxshi ko'raman qo'shiq aytishni yaxshi ko'raman aktrisa bo'lamanmi deganimda de aktrisa bo'lasiz chunki aktrisa bo'lsangiz sahnada qo'shiq ham aytasiz raqsga ham tushaverasiz bir kun shifokorni rolini o'ynaysiz bir kun oddiy uy bekasini rolini o'ynaysiz har bir kasbni egasi bo'lib chiqasiz sahnada deganlar shunda de. keyin shu aktrisalik yo'nalishini tanlab institutga kirganman qahramonimiz oila a'zolari haqida eslar ekan u yosh paytidan amal qilingan bir qoidani ham qayd etib o'tdi bizni oilada mana bu erkak kishini ishi mana bu qiz bolani ishi degan narsa bo'lmagan ayol bilan erkak o'rtasida uyimizda nima ish qilish kerak bir moshina shag'al keldimi hamma baravar yopishardik g'isht quyish kerak devor urish kerakmi hamma baravar ovqat qilish kerakmi yer chopish kerakmi kartoshka ekish kerakmi makka o'rish kerakmi nima qilish kerak dalaga chiqish kerakmi paxta terish kerakmi farqi yo'q qanaqa ish bo'lishidan qat'iy nazar hamma baravar yopishardi kimni qo'li sal bo'sh bo'lib qolsa ovqat qilishga taom tayyorlashga yugurardik ayolning bolalik sarguzashtlari orasida xamir turishsiz xamir qorganiyu tandirga yopishmay tushib ketgan nonlar bilan birga yana haligi uzumni ishkomini ustunida besh so'mlik radiomiz bo'lardilar doim haligi qishloq xo'jaligi mehnatkashlari uchun deb qo'shiq bo'lardi chiroyli qo'shiqlar aytilardi bolaligimizda ana o'sha paytda qanaqa ish qilishimdan qat'iy nazar hovlimiz katta edi shundoq ishimni tashardim supurayotgan bo'lsam supurgini otardimda haligi radiodagi qo'shiqqa qo'shilib qo'shiq koşu aytib shunaqa raqsga tushardim endi oyoqlarimni uchida yugurib yurib onam ko'rmasdan ish berushchi mani chaqirib qolsalar otam s jim indamay tur hozir derdilar keyin onam ko'rib turib jim bo'lishardi yani ana o'sha payt qozondagi yog' kuyib ketadimi tandirdagi non qizib ketadimi to'xtatishmasdi meni o'ynamasin olsin ashulasini aytib olsin derdilar 1986 yili o'rta maktabni bitirgan xosiyatning otasi poytaxtdagi teatr va rassomchilik institutiga hujjat topshirishga olib keldi lekin o'shanda qiziga o'z os shartini ham aytgandi va man, mana shu uh, o'zingizni kuchingiz bilan shu in institutga kirsangiz kirdingiz keyingi yili sizga hech qanaqa imkoniyat bermaymiz oh, katta ketmon yasab beraman ketmon chopib yuraverasiz <laughs> deb hazillashib tashlab ketdilar omadi chopimi yoki o'qishga kirish ishtiyoqi baland bo'lganidanmi qahramonimiz talaba bo'lish baxtiga muyassar bo'ldi bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yili institutni tamomlagach yo'llanma bilan andijondagi musiqali drama teatriga ishga kiradi ammo uch yil bu maskanda ijod qilgandan keyin endi meni orzuyim faqat hamza teatrida ishlash bo'lgan bolaligimdan shu televizorda ko'rgan aktyor aktrisalarimiz siz aktrisa bo'lasiz degan-ku, osha sora ishonto'rayevalarni Xonim sarofsoqovalarni ustozim Ruxsapamlarni, Totopamlarni, yoqub aka yodgor yod, aka erkin komilovlarni gulchira Jamilvalarni mana shunday buyuk insonlarni ko'rib katta bo'lganman-ku. men o'ylardimki hamma shu televizorda rol o'ynab chiqadigan aktyor aktrisalar faqat hamza teatrida ishlaydi deb o'ylaganman kinodagilar ham boshqasi ham o'zbekiston bo'yicha faqat bitta teatr bor bu ham bo'lsa hamza teatri deb katta bo'lganman manda shunaqa tushuncha bo'lgan shundan keyin man orzuyim sari intilib baribir ko'nglim hamza teatrida ishlash bo'lgan aktrisa xosiyat husanova andijondan poytaxtga qaytgach o'zi bolaligidan orzu qilgan hozirgi o'zbekiston milliy akademik teatriga keladi birinchi kelganimda yoqub ahmedov o'zlari kutib olganlar o'sha payt yoqub akam rahbari edilar nimaga darhol shu teatrga kela qolmading deganda qo'rqqanman ishga olishmaydi deb deganlarida yodgor aka kirib qolganlar hozirgi <giser> rahbarimiz arsadi kirib qolgan bu qiz kim desa yangi ishga kelibdi shtat yo'q deb turibman deganlarida keyin turchi o'rningdan o'rningdan turchi unda qalin kiyimda dedim yech man bu paltagni bundoq aylanchi aylanchi kichkinagina ozg'in qiziim ozg'ingina kichkinagina ekan ko'rinishlari bichimlar a bular ertagala turmushga chiqadi yangi qiz keldi deb xursand bo'lib olasan yarim yil bir yildan keyin turmushga chiqib ketishadi keyin farzandli bo'lishadi keyin shu bilan semirib ketishadi d yo'q man semirmayman mani zotimda semirib ketadigan yo'q <laughs> man semirmayman turmushga chiqsam ham semirmayman farzand ko'rsam ham semirmayman doim shundoq yuraman ellikka kirsam ham shundoq yuraman deganman va'damn ustidan chiqdim mana <laughs> ellikga kirsam ham hami semirib ketganim yo'q shundan so'ng Xosiyat husanova milliy teatrga ishga olinadi taniqli aktrisa sayyora yunusova o'sha paytda tug'ruq ta'tiliga chiqish arafasida bo'lganligi sababli afandining besh xotini nomli spektaklidagi roli unga topshiriladi o'shanda keyin darhol shularni roliga tayyorlan 3 kundan keyin sahnaga chiqasan deganlar qo'rqib ketganman bitta spektaklni ikki oy uch oy besh oylab ishlaymiz ustoz san'atkorlar shirin azizova tuti yusupova gulchehra jamilova gulchehra ibragimbekova g'aybulla aka bari buyuk san'atkorlar sahnada yoshlardan madina muxtorova keyin men qo'shildim uch kun manga repetitsiya berdi man qotib qolganman sahnaga chiqib so'zimni yodlab keldim bir kechani o'zida lekin buyuk san'atkorlar bilan nahotki sahnada men birga turibman nahotki hamza teatrini sahnasiga chiqdim haligilarni sekin ushlab ko'rgim keladi rost ke akamimi tirigimi <laughs> man ishonmayapman shunaqa nima bo'lganmanki repetitsiya paytida joyim kelsa so'zimni aytolmay qotib qolyapman bir kun o'zlari repetitsiya qilishni qilishdi shu bilan ketdik ertasi kuni yana chiqdim bir chetda turibman repetitsiya qilishyapti o'zlari gulchehra jamilovla ey stop dedi hurmatli aktyorlar dedi mana bu qizimiz yangi keldi o'zi nima uchun repetitsiya qilayotganimizni bilasizlarmi necha yildan e beri o'ynab yurgan spektaklimizni sayyora dekret ta'tiliga chiqib ketishi munosabati bilan o'rniga mana bu qiz o'ynaydi shu qizga repetitsiya beraylik dedilar keyin yana endi gapiraman desam shirin aziz va rahmatli juda halinaqa aktyor aktrisa edilar shartta shartta gapirib rollarni o'ynab ketayotgandi Gulchehra opam shartta qo'limdan ushladilar va joying kelganda gapir gapir bo'ldi ertaga o'ynaysan qachon gapirasaz ertaga bata besh yuzta tomoshabin o'tirsa olmay qolasan u deyapti ertasi kuni sahnaga chiqdik kiyinib chiroyli grimlarni qilib yonimda yetalab yetalab yurdilar sahnada yonlarida gulchehra opam hozir joying keladi gapir deb lablarini aktyor aktrisalarni o'zini nimasi bor sahnada agar bir biri bilan gapi bo'ladigan bo'lsa yoshlarga o'rgatadigan bo'lsa labini qimirlatmasdan tomoshabinga eshittirmasdan partnyoriga eshittirib gapirib qo'yadigan yo'llarimiz bor shunaqa qilib gulchehra jamidova mani sahnada olib yurdilar gapim kelayotgundi tayyorgarlik ko'rib turib shunaqangi otilib chiqib gapimni gapirdim sahnada beshta buyuk artist qotib qoldi oh dedim bopladim dedim zo'r gapirib qo'ydim shekilli o'shaning uchun qotib qoldi shekilli bu gap dedimda hammasiga mo'lt molt molt polt qilib qarab chiqsam shirin opam rahmat ey rahmat sizga Ki, bu meni so'zim edi boshqalarni ham so'zini yodlamagan ekanman chiqib gapirib tashlabma qahramonimiz Shoh shaddod hazilni yaxshi ko'radi ammo bu kulgular qanchadan qancha alam va dardlarni berkitib turgan ekan hozir hamma narsani kulib xursand bo'lib gapirib beryapman lekin bu darajaga yetishga ancha muncha mashaqqatlar chekdik burnimiz qonadi yiqilib tizzamiz shilindi oyni 15 besh yorug' o'n besh qorong'u yaxshi yomonni ko'rdik Yorug'likni ko'rdik qorong'iligini ko'rdik menda eng dahshatli qiyinchilik o'sha birinchi turmush o'rtog'imga chiqqanimda boshlandi 1997 yil to'ng'ich farzandi mohlara oyim dunyoga kelgan paytlari aktrisaning turmush o'rtog'i ba'zi bir sabablarga ko'ra qamalib qoladi tug'ruq ta'tilida bo'lganligi sababli aktrisa moddiy qiyinchiliklarni boshidan o'tkazdi o'sha paytda u yosh ijodkorlar yotoqxonasida yashardi sharoit juda yam og'ir uydagilarga aytolmayman endi shunaqangi och qolib ketaman endi tashim kulib tursa ham ichim yig'laydi bir kun hattoki yeyishga ham nonim qolmadi shunda endi yotoqxonada hamma kech uxlaydi yotoqxonada axlat tashlaydigan joy bor o'sha yerga qotgan nonlarni boshqalarni olib chiqib qo'yib qo'yadi farrosh kelib haligi nonlarni olib ketadi lekin axlatga qo'shilmaydi u non haligi nonga ko'zim tushib qoldi keyin hamma uxlashini kutdim o'zimga kerak emas bolamga sut bo'lsin deb kechqurun kechasi ikkida kelin hamma uxlaganda haligi qotgan nonni olib kirib ketsam birov ko'rib qolmasin deb olib kiribketgan keyin -kir -kir. mahorlagan joylarni artib artib to'rab to'rab quritib qurimaganlarni qilib qulib qaynagan suvga bo'ktirib o'shani yirdim qahramonimiz shu kungacha ko'pgina chig'riqlardan o'tgan har bir sinov uni yanada kuchli va qat'iyatli bo'lishga o'rgatdi yana bir juda qattiq moddiy tomondan qiynalib qolganimda yoqub ahmedovni oldiga kirganman yig'lab yordam bering desam so'ragan pulimni berganlar falon paytda qaytarib beraman falon payt keldi qaytarib berolmayman bir yil o'tyapti qaytarib ber olmayman teatrga kirolmaydigan bo'lib qoldim yoqub akani ko'rsam qochib yuradigan bo'lib qoldim shunaqa qiynalyapman shunaqa yer yorilsa yerga kirib ketolsam muddatim o'tib ketgan olgan pulimni qaytarib berol oylikdan oylikkacha hali undan hali bundan qarz olaman oylikni olib turib qarzimga beraman yana bitta bolam bilan och qolib ketaman shunda hamma qizlar bilishdi shu holatni işte, keyin o'ninchi grimyorniyda turardik hammamiz ra'no yarashevadan keyin shunday hamma qizlar o'tirganimizda hosiya qizlar xosiyatni bilamiz yoqub akamdan qarz bo'lib qiynalib yurganini hattoki qochib yuribdi yoqub akam kirgan repetitsiyaga kirmasdan qochib ham yurgan paytlarim bo'lganda kelinglar cherniй kassa o'ynaymiz nechi pul qarzingiz bor <laughs> ha shuncha demak manabuncha mana bunchadan yig'sak hosiyat qarzdan qutular <laughs> ekan deb mana shu zuhra opamlar saida opam muqaddasa opam ra'no yarashva hammasi kelishib turib cherный kassa o'ynashgan qora kassa deydi o'sha pulni yig'ib berishganda qo'limga berib yuring qo'limdan ushlab yoqub akani kabinetini oldiga borib boring berib chiqing boring xursand bo'lib kirib qarzimdan qutulib berib chiqqanman ertasi kuni teatrda yurishni voya yengil yuraman xursand assalomu alaykum yoqub aka xursandmanda endi qarzimdan qutuldim qochib yurish yo'q bemalol yurak hammamizni boshimizdan o'tgan hammamiz qiynalganmiz moddiy tarafdan ma'naviy tarafdan yeb qo'ydingiz o'zingizni o'zingiz odatda o'zingiz kichkinasiz birato'la yo'qolib ketdingiz ikki ming sakkizinchi yili aktrisa avtohalokatga uchrab og'ir tan jarohati oldi ana shu paytda birinchilardan bo'lib uning yoniga yaqinlari jonu jigarlaridan oldin teatrdagi hamkasblari yordamga oshiqishdi deb shunaqangi og'ir kunlarimda yordam berdi mana shu teatrim aktyorlar aktrisalar hattoki o'sha avtohalokatga uchraganimda ham birinchi bo'lib yoqub ahmedov bilan botir akam kirib bordilar birinchi meni birinchi yordam ko'rsatgandan keyin bir besh oltita kasallar yotadigan palataga qo'l yuvadigan suvni tagiga yettinchi krovat qilib tiqib qo'yishdi boshqasi kelib qo'lini yuvsa suvi yuzimga sachrab turardi men og'riqni azobini sezmayapman nima sachrayotganini birdanga keyin yoqub ahmedov botir akam meni ko'rgani kirib kelgandan keyin shifokorlar hayron qolishdi undan oldin lekin tanishdi meni hosiyat husanvaligini endi yuzlarim tani bo'lmaydigan darajada bo'lib ketibdi hovliga aktrisalar to'lib ketdi kiramiz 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 deb kimga keldi kimga keldi kim aekan hosiyat husanova ekan degan gap so'z tarqaldimi meni ko'rib ketishiga birdanga g'ildiratib qayerqadir olib ketishyapti koridorda bitta lyuks xonani bo'shatishib o'sha yerga keyin olib kirishgan har gal shifokorlar navbatdagi tekshiruvni o'tkazayotganida hosiyat ularga qarab men yana oyoqqa turib ketamanmi yana oldingidek rollar ijro eta olamanmi deya qayta qayta so'rardi uzoq davom etgan muolajalardan so'ng xudoga ming qatla shukur <laughs> oyoqqa turdim Oqsonanib qolganim yo'q yana o'sha o'sha sakrab o'ynab kulib yuribman yana ming karra yana ming karra mana shu teatrimdagi hamkasb do'stlarimga rahmat aytaman ta'zimdaman turg'un azizovga erkin komilovga hattoki yayra opam o'sha payt mazalari yo'q yurgan bo'lsalar ham yayra uyda turib olib qo'ng'iroq qilib telefon qilib hamdardlik bildirib ammo dard chekinmagan ekan u yana o'zi haqida eslatdi avtohalokatni baribir asorati bo'lar ekan ishga qaytdim qaytganimdan keyin qattiq og'rib qoldim qaysi shifokorga borsam ham tuzalmayapman endi bo'yin umurtqadan birinchi umurtqadan yettinchi umurtqagacha shikast egan endi bosh sapchadak uzilib ketay degan bo'lgan e bu yoqda majalangan joylar oyoqqa turib ishga qaytgandan keyin bu yoq boshlandi shunda juda qattiq og'rib qoldim yana oyoq qo'llar ishlamay yayra opam bilan rixs o'tirgan joyida manga shifokor izlab ketishdi palon joyga bor tez bor bor deyman nimaga bormaysan urushib yurib o'zlari shifokor topishdi ruxs bilan bordim ular aytgan joyga o'sha yerda keyin o'n kun o'n besh kun yigirma kunda tuzaldim yana ishga chiqdim Yani ki, yani, yana yarim yil bir yildan keyin yana boshlandi shu bilan dad deb qaytib keldim orqam shu kosa qo'ysa qanaqa turadi shu darajada orqam ishib ketdi kosa qo'ygande dad deb engishib yuribman spektakl o'ynayapman bo'ynimni ko'tarolmayman orqamda mana shunday turibdi nima bo'lyapti nima bo'lyapti eyishi teatr sahnani chetiga chiqqanda muzika ko'tarilganda da şu dod deb olaman joyim kelganda yana yugurib o'sha payt oyog'im <laughs> sekin sekin ishlamay qolyapti oqsolanib oqsolanib o'tgan kunlarni o'ynayapman jannat jannatoyni oyoq atkaz q og'riqlar sababi tekshirilib aniq tashxis qo'yilganda esa vaziyat ancha jiddiyligi ma'lum bo'ladi ya'ni uch to'rt kunni ichida operatsiya qilib o'simtani olib tashlamasa kech bo'lishi mumkin ekan hosiyat bunga ko'nmadi operatsiyani chet elda o'tkazaman deb turib oldi yo'q o'zbekistonda qildirmayman işte. meni qo'rqitib qo'yishdi chet elda qildiraman mani tez chet elga jo'natinglar dedim keyin ko'rdi qog'ozlarimni ko'rdi deb ulgurmaysiz dedi tomirlar qisilib qolib bu yoqqa qon o'tmayapti yurak sekinlashgan dedi ulgurmaysiz dedi uch kunga ham qoldirmay operatsiya qilishimiz kerak dedi bir haftaga bormaysiz dedi qon shu darajada kam o'tyapti dedi o'shaning uchun hech narsani sezmayapsiz dedi oyoq oti yotibdi oyoq bo'ysunmayapti menga lekin shu nimada yetaklasa yi yurib kirib bordi nima bo'lsa bo'ldi ulgurmas ekanman baribir o'larekanman bir haftadan keyin ham o'larkanman hozir bir hafta oldin pichoqni tagiga kirsam baribir o'larekanman tirik qolamanmi desam bu operatsiya ellikka ellik dedi yo'q operatsiya qildirmayman deyman jonim og'riganiga chidolmayman keyin rozi bo'lganimdan keyin menga bir birtalay qog'oz olib kelib mana shunga qo'l qo'ying dedi haligi qog'ozni o'qisam menga bir narsa bo'lsa davoim yo'q degan qog'ozni qarindoshlar qo'l qo'yishi kerak ekan и men ham qo'l qo'yishim kerak ekan ana shu yerda endi vahima boshlandi ke hammani chaqirib vasiyat qilib bittayu bitta qizim kimga qoladi nima bo'ladi kim o'qitadi kim turmushga chiqaradi hammaga vasiyat qilib hamma bilan xayrlashib operatsiya kutilgandanda yaxshi o'tdi oydona hosiyat husanova masad bu orada xosiyat husanova birinchi turmush o'rtog'ining o'limidan so'ng yana qayta oila qurdi aktrisa bu gaplarni aytishi bejiz emas sababi 18 yildan keyin 18 yildan keyin o'g'il farzandli bo'ldim 47 yoshimda 2015 yilda qizim bilan o'g'limni o'rtasida 18 yil farq bor chunki mana shu o'rtadagi uh, avtohalokatlar ketma ket operatsiyalar ketma ket tinimsiz davolanib yurishlar farzandli bo'ldim o'rtada lekin mana shu kasalliklarim tufayli ikkita uchta farzandim o'zi bir ikki oyda nobud bo'lgan nobud bo'lgandan keyin bo'yimda bo'lganini bilganman undan oldin bilmaganmiz to'rt <laughs> oygacha meni poliklinika uchetga qo'ygani yo'q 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 qilib kelasiz yo'q qilib kelasiz yo'q yo'q qilmayman o'lsam bo'laman shu farzandimni dunyoga keltiraman kechalari xudodan so'rayman kechalari izn ber ey xudoyim izn ber mana bundan oldin bo'lganlari kasalligim tufayli ho'p nobud bo'ldi agar meni peshonamga yana farzand ko'rish yozilmagan bo'lsa shu to'rt oygacha mayli nobud bo'lsin <türk> hosiyat o'z orzusini ro'yobga chiqardi u o'g'illi bo'ldi ammo anglab turganingizdek hammasi oson kechmagan hamma narsa ortda qolgani rost bo'lsin e, hozir sog'lig'im ham yaxshi xudoga shukr. oilam e, ham tinch farzandlarim yaxshi qizim uzatdim bitta navaram bor o'sha o'zim sevgan hamda teatrida yetakchi aktrisa bo'lib mana ishlab yuribman ollohga ming qatla shukur o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoniga sazovor bo'ldim ming qatla shukur sobiq turmush o'rtog'imga bilasizmi qanaqa ayollar yoqardi raqqosalar hayotdan zavq qolmaydida ko'ngli to'lmaydida har doim mani kimgadir taqqoslab taqqoslayveradi shundan keyin adam 16 man bilan o'n olti yil gaplashmaganlar harakat qildim hamma ustimdan kuldi o'zim ham ustimdan kuldim mani oldimda baxtsizda boshqani oldida baxtli bo'ladi mani hayotim aylanib ketganda qanaqadir